Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar. Islom sivilizatsiyasi markazi Shonli tarixdan buyuk kelajak sari deb nomlangan ko'rsatuvimizning bugungi sonida yurtimizdan yetishib chiqqan buyuk allomalar Imom Maturidiy, Imom Termiziy va Abul Muin Nasafiy va ularning dunyo ilm faniga qo'shgan buyuk hissasi haqida so'z yuritamiz. Bugun mana shu ular haqida suhbatlash uchun studiyamizga mutaxassislarimizni taklif etganmiz. Assalomu alaykum, studiyamizga xush kelibsiz. İlhom aka, bu allomalar haqida shu kungacha ko'plab tadqiqotlar qilindi va bir narsani men ko'rsatuvimiz avvalda eslatib o'tmoqchiman. Barchamizning yaxshi xabarimiz bor. Yaqinda muhtaram prezidentimiz Surxondaryoga qilgan tashrifi chog'ida aynan mana shu allomalarning ilmiy merosini yana ham chuqur o'rganish kerakligini, kerak bo'lsa bular haqida alohida bir dastur yaratgan holda targ'ib va tadqiq qilish ishlarini yana ham kuchaytirish kerakligini alohida tilga olib o'tdilar. Bular bekorga emas. Siz mana yurtimizdan yetishib chiqqan allomalar merosini tadqiq etib kelayotgan bir olim sifatida avvalo Imom Maturidiy, Nasafiylar, Termiziylarning dunyo ilm fani sivilizatsiyasiga qo'shgan buyuk hissasi haqida to'xtalsangiz. Rahmat, Shuhrat aka, haqiqatda juda o'rinli savol berdingiz va o'rinli fikrlar. Haqiqatda Surxondaryo viloyatida bo'lganlarda ham davlatimiz rahbari alohida urg'u berdilarki, aynan shu Abu Iso Termiziy, Hakim at-Termiziylar va qolaversa Abu Mansur Maturidiy va Abu Muin Nasafiylarni İslom ilmlari rivojiga qo'shgan hissasi va ularning ta'limoti, ilmiy merosi haqida keng jamoatchilikni ko'proq ma'lumotlar va sodda, haqchil ma'lumotlar bilan muntazam tanishtirish borish borasida alohida mutaxassislar oldiga vazifalar qo'ydilar. Umuman bu shaxslar kimlar? Umuman Abu Mansur Maturidiy hazratlari Hanafi dunyosida hozirgi kunda butun musulmon dunyosini bir 2 milliardga yaqin musulmonlar deydigan bo'lsak, mana shu musulmonlarning qariyb 50%dan oshig'i o'zlarini aqida, kalom sohasida Abu Mansur Maturidiyning izdoshlari sifatida hisoblaydilar. Mana bu narsaning o'zi juda katta bu insonga berilgan baho. Endi Abu Mansur Maturidiy ta'limotini tiriltirgan va uni xalq ommasiga, dunyoga tanitgan, mashhur qilgan odam demak, u kishini nevara, keyingi shogirdlari bo'lgan Abul Muin Nasafiy hisoblanadi. Aynan turklar Abu Mansur Maturidiyga nisbatan boshqa dunyo xalqlariga qaraganda eng ko'p hurmat va ehtirom ko'rsatadigan millat vakillaridan biri va ular aynan o'zlarini mana shu Abu Mansur Maturidiyning izdoshlari o'laroq ko'radi. Demak, bu narsa bizning faxrimiz. Abu Mansur Maturidiy o'zlari kim? Abu Mansur Maturidiyning to'liq ismlari demak, Muhammad ibn Muhammad ibn Mahmud al-Maturidiy as-Samarqandi va Ansori deyilgan. Demak, yashagan davrlari juda bir tahlikali davr, chunki aynan 845-yillarda Samarqandda Maturid qishlog'ida demak tavallud topgan bo'lsalar, bu kishini yashagan davrlari bir tomondan Alloh tomonidan berilgan mana shu yerdagi xalqlar uchun bir ne'mat o'laroq dunyoga keldilar. Chunki Abu Mansur Maturidiy yashagan davrda islom dini, Allohni tanish, uning payg'ambarini tanish borasida, umuman islom ilmlarini, aqida ilmini bilish borasida turli fikrlar urchib ketganida, turli g'oyalar, e'tiqodiy fikrlar, turli oqimlar hozirgi kunda ham aynan mana bu muammo bo'layotgan muammolar aynan Abu Mansur Maturidiy yashagan davrda ham urchib ketgan edi. Demak, ularni bir tizimga solish, ularni muvofiqlashtirish va turli adashib ketgan firqalarni qaysi jihatlari bilan adashib ketganligini ilmiy asoslab berish, ko'rsatib berish dek muhim vazifa aynan Abu Mansur Maturidiy zimmalariga yuklatilgan. Bu kishi Ansoriy deyishligiga sabab ham bu kishi buyuk sahobiylardan bo'lgan Abu Ayub Ansoriyning avlodlaridan ham hisoblanganliklari. Endi lol qoladigan jihat bor, o'ziga xos jihat. Abu Mansur Maturidiy Alloh tomonidan ilmi laduniy bilan, demak, ilmlantirilganliklarini yana bir isboti, bu inson Samarqanddan chiqmagan holatda, demak, mana shu hududdan tashqa markaziy Osiyodan chiqmagan holatda mana bu turli yot bo'lgan aqidalarga qarshi kurashganlar va o'zlarini ilmiy faoliyatlarni olib borganlar. Bu kishi uchta yo'nalishda ilmiy faoliyat olib borgan. Bularni asarlarini jamlab aytishimiz mumkinki, Qur'on tafsirlari,
va qolaversa aqida ilmi va usul al-fiqh, ya'ni islom huquqini qoidalarini ishlab chiqqan yetuk Hanafi olimlardan biri hisoblanadi. Demak, mana shu jihatlar bilan qaraydigan bo'lsak, bu odam haqiqatda o'zbek xalqi tarixida, Markaziy Osiyo musulmonlar tarixida demak o'chmas iz qoldirgan alloma hisoblanadi. Biz bir vatandoshimiz borlar, Alloh rahmat qilsin, u kishi vafot topdilar. Said Muxtor Oqilov O'zbekiston Xalqaro Islom Akademiyasida, O'zbekistondagi Islom sivilizatsiya markazida ancha yillar ilmiy faoliyat olib bordilar. Deyarli ancha umrlarini qismini Maturidi, Abul Muin Nasafiy hayoti va ilmiy merosini o'rganishga bag'ishlaganlar. Aynan mana shu kitobni muqaddima qismida bir ajoyib fikr keladiki, buni professor Sonmez Kutlu ham, demak o'zini, demak Maturidi hayoti va ilmiy merosi nomli asarlarida bildirib o'tganlar. Hozirgi kunda davlatimiz rahbarini viloyatlarda qilayotgan chiqishlardagi bir iboralarini tarixiy ko'rinishi sifatida qarasak bo'ladi. Ya'ni agar biz yaxshilik yo'lida birlashsak, Alloh bizdan o'zining marhamatini hargiz darg tutmaydi degan Imom Maturidiyni kirish so'zlari bilan boshlagan Said Muxtor Oqilov. Mana bu nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, maqsadlarimiz ezgu. Maqsadlarimiz yaxshi, faqat davlatimiz rahbarini talablari shu bo'lyaptiki, mana shu ezgu Abu Mansur Maturidiy, Abul Muin Nasafiy, Imom Termiziy tomonidan ilgari surilgan ezgu g'oyalarni, bu yaxshilik urug'larini yoshlarimizni ongiga shuuriga singdirishdan iborat. Rahmat. Ilhom aka juda ham o'rinli va qiziq fikrlarni, faktlarni aytib o'tayapsiz. Abdushukur aka, mana biz bilamiz, keyingi yillarda tarixga, buyuk ajdodlarimiz merosiga bir alohida e'tibor qaratilyapti. Bu bo'yicha xalqaro ilmiy tadqiqot markazlari faoliyati yo'lga qo'yildi. Mana Imom Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi, İmam Maturidi, İmam Termiziy, xalqaro ilmiy tadqiqot markazlarining faoliyati va u yerlarda qilinayotgan ishlarni biz bugun mana shu ishlarning bir amaldagi ifodasi sifatida aytishimiz mumkin. Juda katta ko'plab ilmiy tadqiqot ishlari amalga oshirilyapti. Qolaversa, O'zbekistondagi Islom sivilizatsiyasi markazi bugun mana shu buyuk allomalar merosini bir joyga jamlayapti. Bular haqida hali Azimjon aka to'xtaladi alohida. Endi mana shu büyüklerimizin ilmiy merosini o'rganish keyingi yillarda qiyosan qalay olib qaraydigan bo'lsak, qaysi bosqichga ko'tarildi? Biz avvalgiga qaraganda mana shu allomalarimizni ilmiy tadqiq qilish, asarlarini nashr etish, mana shularning bir ko'lamini ko'z oldimizga keltirsak, qanday bir natijalarga erishdik, qanday bir ilmiy xulosalar, ilmiy yangiliklarni qo'lga kiritdik deb ayta olasiz, marhamat. Dar haqiqat biz yuqorida ustozlarimiz ham to'xtalib o'tishdi. Bir joyni ilmiy salohiyati yuksak ekanligi o'sha joyni har tomonlama yuksak bir manzil ekanligidan dalolat beradi. Tarixga e'tibor qaratadigan bo'lsak, tarixchi ulamolar asosan bir joyga nisbatan ma'lum bir istilohlarni ishlatishadi. Ya'ni umumiy inson, ya'ni ulamolarni shu umumiy bir ishlatgan istilohlari borki, mana shu tarixchi olimlardan birlari 9-asrda yashab o'tgan Abul Abbos degan olimni kitoblariga e'tibor qaratadigan bo'lsak, u kishi Termiz shahriga shunday bir ta'rif berganlar. Ya'ni Termiz shahri bu shaharlarning onasining shonli shaharidir deb berganlar. Yoki bo'lmasa yana bitta istiloh beradilar. Ya'ni shunaqa bir ta'rif ishlatadilarki, unda Termiz shahri Madinatur Rijal, ya'ni olimlar juda ham ko'p chiqqan shahar deb ta'rif berganlar. Ya'ni mana shu ta'riflarni o'zidan ham bilishimiz mumkinki, Termiz shahridan nihoyatda ko'plab olimlar yetishib chiqishgan. Nasaf diyoriga ham to'xtalib o'tadigan bo'lsak, Nasaf diyorini birgina tarixchi olim As-Sam'oniy o'zini Al-Ansob kitobida 8-va 12-asrlarga doir olimlarni sanaganda Nasaf diyoriga, ya'ni Nasafiylar nisbati bilan 180-ga yaqin olimni sanab o'tgan asarida. Ya'ni ularni hammalari aqida ilmi bo'yicha, tafsir ilmi bo'yicha yoki bo'lmasa kalom ilmi yoki hadis ilmlari bo'yicha juda ham mashhur olimlar bo'lishgan. Yuqorida aytib o'tdikki,
Hozir bu shuncha olimlarni o'rganish qaysi bosqichda? Bizga ma'lumki, bu olimlarni asarlarini davlatimiz tomonidan juda ham katta tashabbuslar bilan bu olimlarni asarlari yurtimizdagi bo'lganlari ham jamlanyapti va o'z navbatida xorijda bo'lgan asarlar ham keltirilib shu fondlarda to'planyapti. Endi eng asosiy bir jihat borki, bu asarlar nafaqat shu holatda saqlanadimi yoki uni ham xalqqa yetkazish kerakmi? Kechagi tashriflarda muhtaram yurtboshimiz bir narsaga urg'u berdilarki, ya'ni imom xatiblar xalqni ichiga kirishib, ya'ni ularga imom Burxoniddin Marg'iloniy, imom Termiziylar haqida yoki imom Iso Termiziy, Hakim Termiziy, Abul Mo'in Nasafiy, Nasafiylar haqida kengroq ma'lumot berishsin degan ma'noda bir so'zga urg'u berdilar. Ya'ni bundan tushunishimiz kerakki, biz endi o'sha asarlarni, jamlangan asarlarni ichidagi mazmun mohiyatini endi xalqqa tushuntirib berishimiz kerak. Nima uchun tushuntirib beriladi? Sababi bir olimni asarida qayta-qayta takrorlangan bir so'z uni asosiy g'oyasi bo'ladi. Ya'ni qo'lyozma manbalarda bir muallif o'zini asarida bir so'zni qayta-qayta takrorladimi, demak u asosiy g'oyasi muallifda. Hakim Termiziyni kitoblarida biz ko'proq uchratadigan asosiy bir ibora borki, bu ham bo'lsa ma'rifat insonni asosiy boyligi deydilar. Shu so'zni iborani juda ham ko'p takrorlaydilar. Biz asosiy e'tibor qaratadigan jihat ham shundaki, asarlarni tarjima qilganda uni nafaqat ilmiy tarjima qilish, akademik tilda nashr qilish, balki uni xalqchil sifatida tilda nashr qilishga ham katta e'tibor qaratilyapti. Xususan Islom sivilizatsiya markazini xodimlaridan katta ustozlarimizdan Mirzo Kenjabek domla ham o'zlarini bir kitoblarini nashr qilganlar. Bu kitob Buyuk Termiziylar deb nomlanadi. Va asosan bu kitobda Termizda yashab o'tgan ulamolar hamda mana shu Termizda ijod qilgan olimlar asosan to'xtalganlar, buni olimlarni ham keltirganlar va hattoki bu olimlar sifatida bu yerda bu kitobda 80 ga yaqin olimlarni sanab o'tganlar, Termizdan chiqqan olimlarni. Bu ham o'z navbatida bu diyordan yetishib chiqqan olimlar qanchalik buyuk bir ishlarga qo'l urishganligini ko'rish mumkin. Keyingi navbatda yana bir ishlardan zamonaviy bir nashr qilish sohasida yurtimiz ulamolaridan yana bir ish amalga oshirildiki, bu ham bo'lsa Imom Termiziy xalqaro tadqiqot markazi tomonidan Sunan Termiziyni sharhi chiqarildi. Ya'ni bu kitobda asosan nima g'oyalar ilgari surilgan? Yuqorida ustozimiz aytib o'tdilarki, uzoq yillardan beri va hozirgacha dunyodagi aksar musulmonlarning ko'pchiligi aqidada Maturidiy, fiqhda Hanafiylik mazhabida. Va shu narsalarni inobatga olingan holatda bu kitobda ham har bir hadislar, ya'ni Sunan Termiziyda kelgan Imom Termiziy rivoyat qilgan hadislarni har biri e'tiqodda aqidaviy jihatdan Maturidiy ta'limotida va fiqhi hukm olish jihatdan esa Hanafiylik nuqtai nazardan sharhlab berilgan. Ya'ni bu asar ham juda ham o'zi noyob asar, bu 3 jildda nashr qilindi. Bu ham xalqimiz qo'liga yetib bordi va bu juda ham bir manfaatli kitoblardan biri bo'ldi desak adashmagan bo'lamiz. Haqiqatan ham Azimjon aka ular ko'targan g'oya barcha zamonlar uchun muhim va dolzarb. Bundan nechchi asrlar ilgari surgan ular ko'targan g'oyalar ma'rifat inson uchun muhim. Bu juda katta. Bugun uchun ham shundayku, to'g'rimi? Va muhtaram prezidentimiz aytayaptiki, chuqur ilmiy tadqiq qilish kerak va targ'ib qilish kerak. Keng jamoatchilikka, xalqimizga, yoshlarga o'rgatish kerak, o'qish kerak degan fikrlarni bekorga aytmayapti. Nimagaki, ayniqsa yoshlar uchun deyapsiz-ku masalan. Endi bilamiz, bu allomalarning boy merosi bugun nafaqat mamlakatimizda, balki dunyo kitob fondlarida saqlanayapti. Qo'l yozmalari bor. Va u qo'l yozmalarini mamlakatimizga olib kelish bo'yicha ham juda ko'plab ishlar qilinyapti. Bu bo'yicha biz Islom sivilizatsiyasi markazi shonli tarixdan buyuk kelajak sari deb nomlangan ko'rsatuvimizda avvalgi sonlarda to'xtalib kelyapmiz. Aynan nomlarini tilga olayotgan allomalarimizni merosini o'rganish, qo'l yozmalarini mamlakatimizga olib kelish va bular asosida ilmiy nashrlarni chop etish, tayyorlash
ularni tadqiq qilish borasida qanday yangiliklarga erishilyapti va bu borada O'zbekistondagi Islom sivilizatsiyasi markazi tomonidan qanday bir nashrlar amalga oshirilyapti? Marhamat Azimjon aka, siz shular haqida bir ma'lumot berib o'tsangiz, marhamat. Barcha olimlar shu davrgacha, masalan o'sha 19-asrgacha yashagan olimlarimiz orasida o'sha Imom Maturidiy boshlab bergan tavhidni, ana undan keyin Imom o'sha Nasafiy yozgan Aqoidi Nasafiy eng mashhur asarlardan bittasi bo'lsa, undan keyin shu asarlarga sharhlar, turli xoshiyalar bitilgan asarlar bilan hozir fondimiz boyigan. Bu asarlar hammasi shu sof aqidani targ'ib qilish, sof aqidani ko'rsatib berish, buzg'unchi g'oyalar bular noto'g'ri ekanligini ochib bergan asarlardan iborat. Masalan, mana o'sha qo'limda shu Imom Taftazoniyni Umar an-Nasafiyni yozgan asarlariga yozilgan sharhi bilan birgalikda ham o'sha Umar an-Nasafiyning Aqoid asarini ham keltirib o'tadilar. Bu asarlar shunchalik muqaddas, mu'tabar hisoblashganki, hattoki asarni mana matn tuzilishiga qaraydigan bo'lsak, chekkalarini ham tillalar bilan bezatishgan. Chunki bu asarlarni o'ta muqaddas bilishgan, haqiqiy islom dinini, sof aqidasini saqlab beradigan noyob asarlar jihatiga kirganligi uchun bu asarlarni shunaqa darajada bezab, hattoki ichidagi o'zi, masalan, bezagi e'tiborsiz, ichidagi mazmuni juda chuqur ahamiyatga egaligini ham ifoda qilib berganlar. Islom sivilizatsiyasi markazi o'zini ish faoliyatini boshlagandan beri dunyoning ko'plab kutubxonalari, fondlari bilan memorandumlar tuzgan va mana shu memorandumlar asosida ular bilan shu ajdodlarimizga tegishli bo'lgan noyob asarlarni elektron nusxalari, faksimil nusxalarini olishlikka harakat qilingan. Hozirgi kunda biz o'sha fondimizda Imom Maturidiyni tavhid asariga tegishli elektron nusxasi olingan va bu elektron nusxani o'zimiz chop qildirib, o'sha kitob shaklida foydalanuvchilar uchun tayyorlab qo'yganmiz. Bundan tashqari yana Hakim at-Termiziy, Umar an-Nasafiy, Abu Mu'in an-Nasafiy bularning barcha asarlarini o'sha faksimil nusxalari, elektron nusxalarini shu foydalanuvchi ilmiy tadqiqot bilan shug'ullanuvchi olimlarimiz uchun keng ifoda etish uchun tayyorlab qo'yilgan Imom Maturidiy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi va bizi Islom sivilizatsiya markazi hamkorligida kitobi tavhidni tarjimasiga kirishilgan va bu tarjimani yarmidan ko'pi tayyor bo'lib, birinchi tomlari nashrga tayyorlangan. Undan tashqari yana hozir aytib o'tildiki, o'sha Imom Maturidiyning Ta'vilot ahli sunna asari, ya'ni o'sha Qur'onni tafsiri, Qur'on tafsiri ham o'sha tavhidga asoslangan holda, ya'ni islomni sof aqidasi, sof e'tiqodini buzg'unchi g'oyalardan tozalab, ya'ni o'sha adashgan firqalar qayerda adashganligini isbotlab bergan asarda bu. Shu asarni ham hozir 3 porasini tarjimalari tayyorlanib, buni o'sha birinchi 30-chi porasini nashrdan chiqarib, buni ko'p taqdimotlari bo'lib o'tdi. Undan tashqari 29-chi, 28-chi poralarni ham tarjimalarini chiqarib tayyorlangan. Albatta, biz Islom sivilizatsiyasi markazini xodimlari, ilmiy xodimlari, professorlari bunda ham o'z hissalarini qo'shib o'tganlar. Rahmat. Endi marhamat, qo'shimchalar bo'lsa, marhamat. Yuqoridagi ustozimiz Azimjon akaning so'zlariga biroz qo'shimcha qiladigan bo'lsak, bir juda ham bir katta bir silsilaga ko'zimiz tushishi mumkin. Ya'ni olimlarni yozayotgan asarlari ham keyingi bir asarni yozilishiga bir katta bir turtki bo'ladi. Ya'ni har bir zamonni o'ziga yarasha bir mazmun mohiyati va o'sha zamondagi muhim bir jihatlarga bir davo sifatida, ya'ni o'sha bir o'shalarga bir muolaja sifatida ishlatiladi. Misol uchun Imom Abu Mansur Maturidiyning kitoblariga e'tibor qaratadigan bo'lsak, yuqorida ustozimiz aytib o'tdilar, tavhid asari yozildi. Tavhid asari juda ham o'ziga yarasha juda ham yuksak darajada yozilgan asar. Va undan keyin Ta'vilatul Qur'on, ya'ni Ta'vilatul Qur'on nomli kitoblari bu Qur'on tafsirini to'la-to'kis sharhlab berdilar. Imom Maturidiy Qur'onni qanday tushunish kerak, oyatlarini qanaqa tushunish kerak va uni qanday tushunilsa inson ikki dunyoda ham saodat topishligini tushuntirib berdilar. Ya'ni bu juda ham katta urg'u berildi. Sababi nima uchun bu asarlarni yozilishiga sabab bo'ldi deyilsa, olimlar aytadilar, eng katta sabablardan biri o'sha davrlarda, Imom Maturidiyning davrlarida turli xil insonlar tomonidan Qur'on oyatlari hamda hadislarni o'zicha tushunish va o'zicha talqin qilish va insonlarga shu asosida noto'g'ri
Ya'ni İslom dinini ko'rsatmalariga munosib bo'lmagan shaklda murojaat qilish, munosabatda bo'lish kuzatilgan. O'shaning uchun ham İmom Maturidiy hazratlari bu yerda o'sha kitoblarni yozib qo'ydilar. Endi o'z davrida esa u kishidan keyingi kelgan zotlar, ya'ni Abul Mo'in Nasafiy, u kishining kitoblari asosida o'zlarini zamonalarida ham paydo bo'lgan muammolarga asoslanib, ya'ni o'sha muammolarni yechimi sifatida Tafsiratul Adilla kitobini yozdilar. Juda ham kuchli bu hattoki turk ulamolari va xorij ulamolari va o'zimizda yurtimizdagi allomalar aytadilarki, haqiqatan ham muallifni o'zlariga ya'ni o'sha Sayful Haq, haq qilichi deb nom berilgan va asosiy mana shu ibora, ya'ni mana shu ta'rifga munosib olimni mana shu asari asosan javob beradi. Ya'ni Tafsiratul Adillada juda ham har bir e'tiqod, aqidaviy hukmlar juda ham dalillar asosida, ham dalillar, ham mantiqiy asos asosida ochib berilgan. Va undan keyin insonlarga birozgina yengillik bo'lishi ma'nosida Bahrul Kalom asarini yozdilar va bunda ham aqidaga doir tushunchalarni juda ham sodda shaklda berdilarki, omma xalq shu narsadan o'qib juda ham foydalanadigan. Rahmat. Endi Ilhom aka, haqiqat shundan iboratki, bugun buyuklarimizning merosini mamlakatimiz olimlari, xalqaro ilmiy tadqiqot markazlari, xorijdagi olimlar bilan hamkorlikda juda chuqur o'rganyapti. Kitoblar chiqyapti, tarjima asarlar, nashrlar chiqyapti. Bu yangi bosqichga ko'tarildi. Bugun mana shu buyuklarimizning ilmiy merosi, hayot yo'lini endi xalqimiz bilsin, yoshlarimiz o'qsin degan ulug' g'oya ketyapti. Chunki insonga ma'rifat muhim ekan, ular ilgari surgan ma'rifat va ma'rifatga erishish uchun nima kerakligi to'g'risida ular asarlarida bor. Buni endi o'qishimiz kerak. Va prezidentimiz bekorga kerak bo'lsa, maxsus dastur asosida o'qitish, targ'ib qilish masalalarini alohida yana ham kuchaytirish kerak degan fikrni bekorga aytmayapti. Bugun tahlikali zamon deyamiz. Axborot texnologiyalari, kerak bo'lsa axborot xurujlari iskanjasida yashayotgan inson uchun bugun mana bunday ma'rifat fidoilari, buyuk allomalarimiz merosini qanday bir usullarda biz yetkazsak, targ'ib qilsak maqsadga muvofiq bo'ladi deb o'ylaysiz? Marhamat, Ilhom aka, shular haqida ham to'xtalib o'tsangiz. Juda to'g'ri savolni o'rtaga tashladingiz. Mana Azimjon aka, Abdushukur juda bir yetarli va keng qamrovli ma'lumotlar berib o'tishdi. Haqiqatda Abu Mansur Maturidiy hazratlari bekorga Imomul Huda yoki Musahih Aqoidi Ahli Sunna val Jamoa deb bekorga bunaqangi ta'riflar u kishidan keyingi manbalarda berilmagan. Ya'ni bu narsa u kishining darajasini, maqomini beradi. Endi bitta masalada o'sha davrdagi hozirgi kundagi vaziyatni bir qiyoslaydigan bo'lsak, masalan qiyoslaydigan bo'lsak, Imom Maturidiy hazratlari 9-asrda yashab o'tgan bo'lsalar, aynan 9-asrda bilasiz, Xoro ar-Rashid, u kishining o'g'illari Ma'mun, Mustamillar davrida Abbosiylar xalifaligida Ma'mun akademiyalari tashkil qilinib, kutubxonalar rivojlanib, ko'pkini Yunon adabiyotlari ham arab tiliga tarjima qilinib, musulmonlar hayotiga kirib keldi. Bu o'z-o'zidan Alloh tushunchasi haqidagi, payg'ambar alayhissalom haqidagi, Qur'on haqidagi tushunchalarni o'zgarishga sabab bo'ldi. Eng qiziq tomoni, Imom Abu Mansur Maturidiy hozir Azimjon aka aytganlaridan ham bekorga Ta'vilotul Qur'on yoki tavhid asarlarini yozmadilar, chunki o'sha Aristotel, Suqrot, turli Yunon adabiyotlarini arab tilidagisini o'qigan ko'plab olimlar jamoasi fikrida, tafakkurida o'zgarishlar paydo bo'ldi. Natijada murjiylar, mushabbihlar, mu'taziliylar, jahmiylar degan yoki undan oldinroq xorijiylar mana turli oqimlar paydo bo'la boshladi. Bularni a'zolarining ichida ziyoli tabaqalar ham bor edi. Abu Mansur Maturidiy ayniqsa mu'taziliylarga qarata, ayniqsa Abul Mu'in Nasafiy hazratlari murjiylarga nisbatan, jahmiylarga nisbatan aqliy va nassiy dalillarga asoslangan manbalar yoza boshlashdi. Chunki aynan ana shu davrdagi, ya'ni Qur'onning maxluq ekanligi, buning yozuvlari arab tilida nozil bo'lgan-ku degan fikr tafakkur qilishdi. Buni qiroati payg'ambar alayhissalomni
ovozi orqali chiqmoqda-ku. Qana qilib u bu Rasululloh tomonidan chiqarildi, demak bu maxluq narsa deb fikr qila boshlashdi. Yoki ba'zi bir filosoflar inson oxirat kuni qiyomatda jannatga nafsiy kiradi, ruhi bilan kiradi. U jasad bilan kirmaydi degan tafakkurlar, fikrlar. Ular haligi Yunon falsafasi, materialistik yondashuvlar, turli metafizik yondashuvlar ba'zi bir musulmon olimlarning fikriga ham tafakkuriga ham ta'sir qildi. Jumladan o'sha davrda mashhur olimlardan biri, hattoki Imom Zamaxshariy hazratlarini ham boshlanishida tafakkurlariga mana shu aqidaviy fikrlar ta'sir qildi. Ana shunday holatda Abu Mansur Maturidiy Qur'on va hadislarni, umma aqidani, Allohni bilishni asli qoidalar qanday bo'lishlik kerakligini Tavhid va Ta'wilatul Qur'on asarida bildirib o'tadilar. Aslida ko'p ulamolar aytadi, mana Kafaviy Kitabul Ahyorda aytadilarki, aslida o'sha davrdagi musulmonlarni, musulmonlarning ezgu maqsadi nima? Jannat ahlidan bo'lish. Nega bu dunyoda yaxshilik qiladi, yaxshi amallar qiladi? Aynan ko'plab haqchil, oddiy musulmonlarni jannat ahlidan bo'lib qolishligiga sababchi bo'lgan zot Imom Maturidiy bo'ldilar dedi. Nega? To'g'ri aqidaviy yo'lni ko'rsatib bera olganlari uchun. Va keyingi davrdagi asarlar biroz murakkab tushunish bo'lganligi uchun mana hozirgi kunda tarjima jarayonida ham o'zimiz guvoh bo'lmoqdamiz. Bularni tarjima qilish jarayonlarida, demak, o'qish jarayonida keyin Abul Muayyin Nasafiy kabi kishini nevara shogirdlari Tafsiratul Adilla Bahrul Kalom asarlari orqali Imom Maturidiy xohlagan ma'lumotlarni yana ham soddalashtirgan. Abdushukur juda bir chiroyli fikr aytdilar. Haliga qaysi bir manbada bosh haliga bir kirish so'zi qilingan so'z o'sha allomaning hayotdagi va ilmdagi g'oyasi hisoblanadi degan fikrni aytdingiz-ku. Aynan o'sha ko'p takrorlangan Imom Termiziy hazratlarini ma'rifatga urg'u berishlari uchun g'oyalar bo'lsa, Imom Maturidiyning g'oyalari musulmonlarni yaxshilikda jamlash, ixtilofda emas. Bu kishining maqsadlari shu bo'lgan. Ya'ni maqsad firqalanish emas, turli oqimlarga bo'linib ketish emas, yaxshilikda jamlash. Chunki Allohning marhamati ana shu jamlangan yaxshilikda bo'ladi degan fikr u kishining asarlarining bosh g'oyasi bo'lgan. Hozirgi kunda ham bizning davlatimizni ham, bu jamiyatda yashayotgan musulmonlarni ham bosh maqsadimiz yaxshilikda jamlanish. Yaxshilikda jamlanishni xohlayapmizmi? Ba'zi bir toifalar shuni xohlamayapti. Demak, ana shu toifalarni tarbiyalashimizda, fikrini, tafakkurini to'g'rilashimizda bu asarlarning roli, ahamiyati benihoya katta deb hisoblayman. Rahmat. Bu murakkab davrda Ilhom aka to'g'ri aytayapti, chalg'ituvchi omillar ko'payib ketyapti. Qo'limizdagi telefon, e'tiqod masalasi bugun kun tartibida turibdi. Turli yo'yot g'oyalar bir o'rtaga tashlanayotgan davrda yashayotgan inson ayniqsa yoshlar uchun, xalqimiz uchun bu asarlarning ahamiyati va targ'iboti masalasi. Yuqorida savol berdim, shunga bir qo'shimcha yana siz degan fikrlaringiz. Bugun biz ularni targ'ib etishda qanday bir usul vositalardan foydalansak, biz ko'zlangan maqsadga erishgan bo'lamiz. Marhamat. Dar haqiqat yuqorida ustozimiz ham inson uchun eng muhim bo'lgan, ya'ni boshqa ilmlar uni ustiga bir asosli boshqa ilmlarga poydevor sifatida asosli bir poydevor hisoblanadigan ilm bu aqida ilmi. Ya'ni insonni aqida ilmi juda ham muhim inson hayoti uchun. Yuqoridagi aytib o'tilgan so'zlarga qo'shimcha qilgan holatda aytishimiz mumkinki, bizda yurtimizdagi yozilgan ulamolar tomonidan yozilgan asarlarni dunyodagi, xorijdagi nufuzli oliygohlarda asosiy darslik sifatida o'qitilishi bu yurtda yozilgan kitoblarni ahamiyati qanchalik dolzarb ekanligini bildiradi o'zi. Ya'ni ko'rsatib beradi. Sababi nima uchun o'qilinyapti o'sha asarlar? Imom Maturidiyni yashab o'tgan davrlari qancha muddat o'tgan bo'lsa-da, lekin Imom Maturidiyni asarlari, misol uchun biz tadqiqot yuzasidan safar qilgan davlatlarimizda, Turkiyada, Misrda yoki Iordaniya davlatlarida yoki boshqa bir arab davlatlarida ham, dunyoning boshqa bir xorijiy davlatlarida ham asosiy manba sifatida o'qitiladi. Demak, o'sha kitoblarning ichida ezgu g'oyalar juda ham ko'p. Juda ham ko'p. Misol uchun so'z misoli bilan go'zal deganlaridek, Hakim Termiziyning kitoblarida bir ajoyib bir hikmat o'xshatish keladi.
Ya'ni al-amsal minal kitob va sunna kitoblarida keladiki, olim xuddi buloqqa o'xshaydi deydilar. Olim buloqqa o'xshaydi. Buloqdan hosil bo'lgan suv sekin-sekin pastga tushganda u buloqlar yig'ilib daryo bo'ladi. Agar daryoni suvi loyqalansa, endi uni imkoni bo'ladi, to'g'irlashdi. Ya'ni u birozdan keyin tinib, sof musaffo bo'lishi mumkin. Lekin agar o'sha loyqalanish agar buloqdan boshlangan bo'lsa, uni imkoniyati yo'q dedilar. Ya'ni bu yerdagi g'oyada nimaga e'tibor qaratayaptilar? Demak, har bir nimanidir isloq qilmoqchi bo'lgan inson avvalo o'zini isloq qilish kerak. Ya'ni birinchi navbatda Hakim Termiziyning g'oyalari bo'yicha inson birinchi navbatda o'zini isloq qilsa, ana undan keyin atrofiga juda ham ko'plab bir foydalarni yetkazadi degan ma'noni nazar tutganlar. Endi bu jihatlarda olib qaraydigan bo'lsak, olimlarning fikrlari juda ham teran, u kitoblarning ichidagi g'oyalar juda ham muhim. Faqat nimani beradi? Nima beradi bu yoshlarga va hozirgi bizning yurtimizdagi faoliyat yuritayotgan yurtdoshlarimizga nima beradi deyilsa, asosan insonning umridan to'g'ri foydalanish. İnsonning umridan oqilona foydalanish. İnsonga ato qilingan bu umr degan ne'matni Alloh taoloning eng katta omonati shu umrni, vaqtni to'g'ri o'tkazish. Imom Termiziyning o'zlari ham mana shu Sunan Termiziy asarlarida juda ham ko'p urg'u beradigan narsalari insonni bu dunyoda ham solih amal ko'proq qilishi va oxiratda ham katta saodat topishligiga sababchi bo'lishligi haqida ko'plab fikr mulohazalarini berganlar. Ya'ni hadisga yozgan sharhlarda ham. Ya'ni bu nimani bildiradi? Bu bizga asosan inson, ya'ni yurtdoshlarimizdan unumli foydalanish. Har bir insonning zimmasiga yuklangan vazifasini to'la to'kis ado qilish va o'ziga yuklangan mana shu yurtni taraqqiyoti uchun nimadir ish topshirildimi? Shu ishni mukammal darajada bajarish. Va o'sha farzandlari, ahli oilasini va o'zini atrofidagi insonlarni doimo yaxshilik sari, ya'ni ustozimiz aytib o'tganlardek, aqida yoki boshqa ilmlar tomonidan berilgan fikrlarga ko'ra, umumiy insoniyatni doimo ezgu g'oyalar, ya'ni bunyodkor g'oyalar atrofida mujassam qilishlikka chorlaydi. Rahmat. Azimjon aka, qo'shimcha fikrlar bo'lsa, o'sha targ'ibot masalalari, yana chuqur o'rganish masalalari bo'yicha oldimizda turgan galdagi bir ilmiy bir vazifalar to'g'risida bir yana ham qo'shimcha fikrlar bo'lsa, marhamat. Albatta, hozir sheriklarimiz, doktor Ilhom aka hammalari ta'kidlab o'tdilar. Yurtboshimiz aynan shu manbashunoslik, matnshunoslik, ya'ni qo'lyozmalar bilan shug'ullanish, islomshunoslik, dinshunoslik fanlari bilan shug'ullanish bo'yicha ko'plab qarorlar, ko'plab farmonlar chiqaryaptilar. Yaqinda yana bir o'sha farmonlardan bittasi yaxshi manbashunos manbalarni o'qib, bemalol ularni tarjima qiladigan, ilmiy tadqiq qiladigan va ilmiy tavsiflarini to'liq darajada bajarib beradigan olimlarni shakllantirish, shu sohada ishlayotganlarni yanada bilimlarini rivojlantirish, malakalarini oshirish borasida yana bir farmonlar joriy etildi. Bunga o'sha hozir sanab o'tilgan markazlar barchasi hamkorlikda shu manbashunoslarni yetuk manbashunos qilib yetkazish va o'z ustida ishlash va malakalarini oshirish bo'yicha turli chora-tadbirlar ishlab chiqarish boshlandi. Va mana shu albatta hozir aytib o'tilgandek, bu chora-tadbirlar kelajakda albatta o'zini mevasini beradi. Hozirgi kunda o'sha aytib o'tganimizdek, mana Imom Abu Nasafiy yoki Abu Mu'in Nasafiy bularni yozgan asarlariga yozilgan sharhlar, ularni o'qish, ularni tarjima qilish, ular o'sha Imom Maturidiyning yozgan tavhid asarini soddaroq qilib bergan va bulardan ham soddarog'i ularning asarlariga yozilgan sharhlar. Endi mana shu sharhlarni xalqni qo'liga yetkazish, ilmiy muomalaga kiritish albatta hozir aytib o'tganimizdek shu manbashunoslarning oldida turgan ulkan vazifalardan biri bo'ladi va mana shu ulkan vazifani amalga oshirish uchun prezidentimiz alohida yana qarorlar, farmonlar chiqarib, olimlarni qo'llab-quvvatlab turibdilar. Albatta bu kelajakda o'zini mevasini beradi va xalqimizga shu sodda tilda yetib boradi. Rahmat. Endi agar e'tibor bersak, biz ushbu ko'rsatuvimizda buyuk allomalarimiz va ulardan qolgan boy ilmiy merosni biz doimiy yoritib boryapmiz. Bu bo'yicha qilinayotgan ishlarni biz e'tirof etyapmiz. Bugun ham o'ylaymanki, muhtaram teletomoshabinlarimiz,
Nasafiylar, Termiziylar, Buxoriylar, Maturidiylar va ularning boy ilmiy merosi va bu ilmni bugun o'rganish bo'yicha qanday ishlar qilinyapti degan bir savollarga oz bo'lsa-da javob oldi. Bugungi ko'rsatuvimizdagi ishtirokingiz va bildirgan fikr-mulohazalaringiz uchun kelgusidagi aynan mana shu buyuklarimiz ijodini, hayotini o'rganish sohasidagi ilmiy tadqiqot ishlaringizda sizlarga kattadan-katta muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Qadrli teletomoshabinlar, shuning bilan bugungi ko'rsatuvimizga yakun yasaymiz. Dasturlarimizni kuzatib boring, tariximizga aslo befarq bo'lmang. Xayr, omon bo'ling.